Rossiyadagi sharmandali holat. Moskva viloyatida harbiy xizmatni o'tayotgan o'zbekistonlik yigit 20 yoshli homilador ayolni zo'rlagan. Regnum nashri xabar berishcha, u ayolni orqasidan hujum qilib, uni bo'g'ib, yerga urib, bosh suyagini sindirgan. Iltijolarga va homiladori bo'lishiga qaramay, uni kaltaklagan va zo'rlagan. Salom do'stlar, Fastpay'da yangilik. Endi siz Fastpay orqali Rossiyadan O'zbekistonga gaz xizmatlariga, internet provayderlarga, Uzcard Humo kartalariga pul o'tkazishingiz mumkin. Va hattoki arzon narxlarda aviabilet sotib olishingiz mumkin. Fastpay ilovasini Play Market va App Store'dan yuklab oling. Yaqinlaringizni xursand qiling. Va safaringiz xayrli bo'lsin. Bundan tashqari u 115 ming rubllik sumkasini ham o'g'irlagan hozirgi paytda yigit qo'lga olingan. O'zbekiston fuqarolarini Rossiyadagi bu kabi sharmandali holati bitta bu holat emas. Rossiyada o'zbekistonlik erkak 11 yashar qizni ham zo'rlagan. Rossiyaning Leningrad viloyati Priozerskiy tumanida 46 yoshli O'zbekiston fuqarosi qo'lga olingan. Erkak 11 yoshli qizga jinsiy tajovuz qilganlikda gumonlangan. Dastlabki ma'lumotlarga ko'ra, u velosipedda qizning oldiga borib, unga sovg'a berishini aytib, uni o'rmonga olib ketgan. Leningrad viloyatida qo'lga olingan shaxs ro'yxatdan o'tmagani, rasman ishlamagani va Rossiyaga 4 yil avval kelgani aniqlangan. Jinsiy xarakterdagi zo'ravonlik harakatlari fakti bo'yicha erkakka qarshi jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Bundan tashqari o'zbekistonlik immigrant Rossiyadagi sobiq sevgilisining qizini zo'rlagan. Rossiyaning Yekaterinburg shahrida o'zbekistonlik migrant o'zidan yoshi ancha katta bo'lgan ayol bilan birga yashab kelgan. Ammo oraga sovuqchilik tushgandan so'ng migrant o'zining sobiq sevgilisini 22 yoshli qizini zo'rlagan. Xabaringiz bor, bir necha kun oldin o'zbekistonlik taksist 18 yoshli yo'lovchini zo'rlagani haqida xabar bergan edik. Rossiyaning Magadan viloyatida qizni zo'rlaganlikda gumon qilingan o'zbekistonlik taksi haydovchisi aynidamda qo'lga olingan. Eng achinarli va sharmandali holat esa 3 nafar o'zbekistonlik muhojir Rossiyada taniqli telekanal jurnalistini zo'rlagan. Ayni vaqtda ularning har uchalasi ham qo'lga olingan.